Lady bilan jentlmenlar, hammalarga assalom va nihoyat o'zimda o'sha asabbuzar, la'natlangan odamlarni vaqtiga va asablariga tupurib qo'ygan o'yinga keldim. O'zimda kuch topdim shu o'yinni yana qayta davomini o'ynab, shuni oxirida tepada nima borligini bilishga harakat qilmoqchiman. Necha soat o'ynaganim esimdan ham chiqib ketdi bu o'yinda, chunki bu yerda сохранять lar yo'q. Bitta dumalab tushdingmi, tamom, boshdan chiqasan degan qonun qoidasi bor. Pastimizda, короче, uchar likopcha borda, hozir sizlarga ko'rsatib qo'yay. Tushib ketmasam bo'ldi, ko'rsataman deb sizlarga. Mana u pastimizda uchar likopcha bor, ko'rinmas ekan bu yerdan. Ana shu tepaga chiqdim bir nima qilib. Iroda kuchlari bilan chiqdim. Endi buyog'iga, tepaga yana harakat qilamiz. Tushib ketma, iltimos. Bu yergacha men qancha mashaqqat bilan 1981 marta urinib-urinib qaytib keldim. Bunaqa kuchni topish oson bo'lmadi menda. Asablarim ketdi, rosa so'kindim. O'zinglarda nima gap? Kommentariyalarda banglatib yozib olinglar. Ko'pchilik mana shu o'yinni kutganman dedi. Bu o'yinni chiqarmay qo'yganimizga ham ancha bo'lib qolibdi. Xudo xohlasa, bir oycha bo'lib qoladi bu yerga chiqarmaganimga ham. Ana shuning uchun bir sag'ingan dil qalblarimizga yangi qilib o'zimizni o'yinimizni, mana shu Clamp degan o'yin, asabga tupurgan o'yinni davomini olyapmiz-da. Sakra. To'xta, to'xta, to'xta. Mana shoh meni ushollaydimikin? Voy! Yo'q, yo'q, yo'q! Voy! Chiqamiz yana endi mana shu yerdan. Ну, mayli, xursandman. Nima? Pastga tushib ketmadim deyman. Mana o'zga sharoitlar chilobchina mana. Sizlarga ko'rsatmoqchi edim-ku. Mana ko'rdinglar endi. Endi yana qaytadan chiqishim kerak. Much, much, much later. Voy Xudo, o'zingga shukur. Eplandim. 4-5 marta dumaladim ham. Lekin men taslim bo'lmadim. Mana madan bunday il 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 il. Voy, молодец. O'zimga молодец. Mana уже biz davom etyapmiz. Go, go, go debdi. Nima qilyapman hozir? Nima qilyapman? Madan endi bitta sakrashimiz kerak, bittada o'xshash kerak. O'xshamasa biz yomon bo'lamiz. Qani? Bismillah. O'sha yuragim yomon o'ynab ketyapti. Biz уже yangi lokatsiyaga kelyapmiz. Tugaydimi, ha, mana shu yerda? Tugaydimi? Voy shiba. Yana bitta hozirgi нормальный sakrashdan amalga oshiramiz. Usha, iltimos, usha, usha. Yuragim o'ynab ketyapti, usha ol mashina. Yana bitta. Faqat uyaltirma. Uyaltirma! Uyaltirma! Uyaltirma, bu yoqqa tushib ketsam tamom, men qaytib kela olmayman. Qaytib kela olmayman. Bunday qilsam o'tmayapti-da bu. Madan sekin o'zimiz uslubda sakraymiz. Ja, havo yaxshi. Mana, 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 mana. Hoppa, kalla tashlash bo'ldi va mana startga qaytdikmi?